Bugun sizlar bilan uyda bor masalliqlardan judayam kam xarj bo'lgan, yumshoqqina, mazali chiqadigan pirojka tayyorlashni o'rganamiz. Birinchi bo'lib kartoshkalarimizni qaynatgani qo'yib olamiz. Keyin iliq suvimizga drojji, tuz, un solib xamir qorib olamiz. И o'sha xamir holatiga kelgandan keyin ozgincha o'simlik yog'i solib, issiq joyga oshirgan olib qo'yamiz. Oshib chiqqan xamirlarimizni zuvalachalaga bo'lib chiqamiz. Shunaqa yumshoq xamir bo'ladi. Qo'limizni yog'lab-yog'lab zuvalachalar qilib chiqamiz. Zuvalachalarimizni ham ustini yopib tindirib qo'yamiz. И tayyor bo'lgan pyurelarimizga sariyog', tuz solib, yaxshilab ezib tayyorlab olamiz начинка sini. Sosiskalarimizni ham bo'lib olamiz. Sosiskali ham qildim man. Endi bitta-bitta tingan xamirlarimizni ochib, начинка sini solib, tugib, tayyorlab, yana ustini yopib qo'yamiz. Hammasini tugib bo'lganimizdan keyin bitta-bitta olib, shunaqa ochib, judayam qizib ketgan bo'lishi kerak emas yog'iylar, bo'lmasa tez qizarib, ichlari pishmay qoladi. O'rtacha olovda qizartirib pishirib olamiz hammasini. Mazasi juda ham zo'r chiqadi. Ustilari qarsildoq, ichlari yumshoqqina bo'lib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Layk bosishni esinglardan chiqarmanglar.